Ma'lumki, Qatar davlatining poytaxti Dohada Amerika Qo'shma Shtatlari va Tolibon o'rtasida Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha muzokaralar davom etmoqda. 28 avgust kuni Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vazirligining so'zchisi Mariya Zaxarova bayonot bilan chiqdi. Agarki ikki taraf, Amerika Qo'shma Shtatlari va Tolibon Afg'oniston masalasida tinchlik bitimiga kelgan bo'lsa, Rossiya mana shu bitimning kafolatchisi bo'lishga tayyor ekanligini bildirdi. Haqiqatda qiziq bir bayonot. O'ylaymanki, mana bu bayonotning zamirida bir qancha bir detallar, nuqtalar mavjud. Amerika Qo'shma Shtatlari va Tolibonning mana bu Rossiyaning bayonotiga munosabati menimcha ikki xil bo'lishi ehtimoli yuqori. Sababi Tolibon bilan Rossiyaning strategik manfaati Afg'oniston hududidan G'arb koalitsiya kuchlari Amerika Qo'shma Shtatlari qo'shinlarini chiqib ketishini tezlashtirish va bunga erishish hisoblanadi. Va shuning uchunki balkim yashirin jarayonlar orqali Rossiya o'zining kafolatchi bo'lish g'oyasini taklif qilgan bo'lsa, Tolibon bu g'oyani ma'qullash ehtimoli oldindan ham bor edi va balkim mana rasmiy bir darajada mana shunday ma'qullash ehtimoli yuqori deb o'ylayman. Lekin bu Amerika tomoniga bu g'oyaning yoqish ehtimoli juda ham kam. Amerikalik ekspertlar, umuman Amerika establishmenti Rossiyaning xalqaro maydondagi roliga juda ham ehtiyotkorona va salbiy qaraydi. Va Afg'onistonda tinchlik o'rnatilgandan keyin Rossiyaning bu Afg'oniston hududida rasmiy bir maqomda ishtirok etishini, geosiyosiy bir ishtirok etishini albatta xohlamaydi. Chunki Afg'onistonda meni nazarimda juda ham kuchli bir geosiyosiy raqobat ketyapti. Afg'oniston bu shunday hududki, uning uchta qo'shnisi yadroviy davlat, ya'niki bu Pokiston, Hindiston va Xitoy. Va Markaziy Osiyoda ta'sir doirasi yuqori bo'lgan Rossiya ham Afg'onistonda bir vaqtlar to'laqonli ishtirok etardi va bugungi kunda Rossiya o'zining ishtirokini qaytadan ta'minlashga harakat qilyapti. Rossiyaga bu nima beradi degan savol paydo bo'ladi. O'ylaymanki, Rossiya tushungan narsa, Afg'onistonda vaziyat qanchalik murakkab bo'lmasin, bu Afg'onistondan tashqariga chiqish ehtimoli kam. Rossiyaga to'g'ridan to'g'ri hech qachon tahdid bo'la olmaydi Afg'onistondagi toliblar va har qanday jarayonlar. Va aksincha, bugungi kunda xalqaro siyosatda tinchlik o'rnatish yoki demokratiya o'rnatish yoki boshqa bir tamoyillar, qadriyatlar orqali o'zining qudratini parvarishlash siyosati borgan sari kuchayib boryapti. Va Rossiyaning maqsadi Afg'onistondagi dunyoning har qanday nuqtasidagi o'zining geosiyosiy ishtirokini qaytarish va kuchaytirish, parvarishlash bo'lib qolyapti. Va shuning uchunki mana bu g'oya, ya'niki bu Afg'onistonda Tolibon va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida vositachi bo'lish yoki kafolatchi bo'lish degan bir g'oya Rossiyaning manfaatlarini Afg'onistonda parvarishlashga imkoniyat beradi, lekin bu boshqa geosiyosiy ishtirokchilar tomonidan salbiy qabul qilish ehtimoli juda ham yuqori.